Uloq Tengri tog'li tumani. Assalomu alaykum aziz va qadrli televizion ko'ruvchilar. Xabarlar dasturimizga xush kelibsiz. Bugun yakshanba 1399-yil jaddi oyining 7-chisi. Soat xabarlar tafsiloti bilan men Muhammad Sharif Razoqiyor, Belk TV joylarida. Jovuzjon viloyatining bir qator yashovchilari urush tomonlaridan joriy urushlardan qo'l tortib va tinchlik prosesiga qo'shilishlarini xohlaydi. Shu viloyat yashovchilariga ko'ra, xalqni amonchiligi uchun birovlar orasida otashkesini amalga oshishi lozim. Ana shu holda davlat qarshilari bilan urush sahnalarida to'qnashib yurgan askarlar, toliblar tinchlik prosesiga qo'shilgan yoki qo'shilmagan holda vatan va to'proqni asrashlarini aytadi. Zobul viloyatida afg'on harbiylari va Taliban guruhi orasida yuz bergan to'qnashuvda 4 talib halok bo'lgan. Milliy mudofa vazirligining aytishicha, amniyat kuchlari mazkur viloyatning Arg'andob tumanida toliblar bilan to'qnashgan. Natijada esa 4 talib o'ldirilgan. Toliblar bu haqda fikr bildirmagan. Qandahor viloyatida afg'on harbiylari va tolib qurollari orasida yuz bergan otishmada qarib 10 tolib halok bo'lib va yaralantirilgan. Milliy mudofa vazirligining bayonoti yuzasidan ushbu viloyatning Jeray tumanida ikkala tomon orasida yuz bergan to'qnashuvda 7 tolib halok bo'lib va 2 tolib ham jarohat olgan. Taliban guruhi bu xabar to'g'risida nazar bermagan. Mamlakatning 3 viloyatida bajarilgan amaliyotlarda 5 nafar qochoqchi ushlangan. Ichki ishlar vazirligining aytishicha, Kobul, Helmand va Herot viloyatlarida amalga oshgan amaliyotlar oqibatida muxaddara moddalarning qochoqchilaridan bo'lgan 5 nafar ushlangan. Ushlangan shaxslar oldidan bir miqdor muxaddara modda ham polis qo'liga tushgan. Hozir esa tashqi xabarlar. Amerikaning saylangan jamhur raisi Joe Biden Kongress tomonidan ta'sib bo'lgan qarorni Trump orqali imzo bo'lmagani vayrongar oqibati bor deydi. Mazkur qaror koronavirus kasalligi bo'yicha zarar ko'rgan iqtisodiy jarayonga qarshi kurashish uchun tayyorlangan. Ushbu qaror imzo bo'lmaganda Amerikaning ishsiz 14 million vatandoshlarini bekorlik haqqi kesiladi. 900 milliard dollarlik moliy yordam qarori tomonlar orasida joriy oylar muzokaralaridan keyin tasvib bo'ldi. Trump ushbu qarorda Amerika vatandoshlariga moliy yordamni ko'p berilishini xohlaydi. Ammo moliy bog'lam yilda 75 ming amerikalik dollar daromadi bo'lgan amerikaliklar uchun tayyorlangan. Qosim Sulaymonni o'ldirilgani va Aynul Asad qarorgohiga qarshi hujumni 1 yilligi yaqinlanishi bilan Amerika Iron mazkur voqeani uchini olish uchun qayta bor hujum uyushtirishi mumkin deydi. Ayni holda Iron va Tehronga yaqin harbiy guruhlar o'tgan hafta Iroqdagi Amerika elchixonaligiga qarshi bo'lgan hujumda aloqador ekanliklarini rad qilgan. Ammo Amerika Ironni aybli biladi. Hozir esa Iroq bosh vaziri ham jiddiy urinish lozim ekanligini bildirgan. Va Ispaniya koronavirus kasalligini yangi turiga yo'liqqan 4 bemorni aniqlanganidan xabar bergan. Fransiya, Danmark, Holland, Italiya, Avstraliya va Yaponiya ham o'tgan necha kun ichida COVID-19 kasalligini yangi turiga chalingan bemorlarni tashxisi bo'lganidan xabar bergan edilar. Bu kasallikning yangi turini mavjudligidan xabarlar tarqalgandan buyon ko'p mamlakatlar Britaniyaga joriy parvozlarini to'xtatgan. Aziz va hurmatli televizion ko'ruvchilar, bizning xabarlarimiz ana shulardan iborat edi. Yana uchrashguncha xayr, omon qoling.